oluşu mümkünmez. Shunday ajoyib dori borligini bilmagan ekanman. Aslini olganda barcha hakamlar, futbol federatsiyasi, hatto futbol qo'mitasi ham men tarafda. Ular menga qarshi chiqishmaydi. Ma yo'q. Juda soz. Ularga ko'rsatib qo'y. Bardan bo'l. Qoida buzildi. O'yinni nazorat qila olmayapsiz-ku. Hank, sen futbol o'ynayapsanmi yoki jang qilyapsanmi? Jang qilyapman. Qo'ysh nima bo'pti? Istasam, o'yinchilarning oyog'ini sindirib nogironga aylantiraman. Eshityapsanmi, nogironga? Menga qarshi chiqishga qanday haddi sug'da o'zi? Kechirasizlar, biroz dam olishim kerak. Hech qisi yo'q. Sen bizni jismonan tark etyapsan, ammo ruhing biz bilan qoladi.